Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan har doimgidek Alisher 55. Короче, akkauntni ko'ryapsizlarmi? Kimga shunaqa akkaunt kerak? Vallahi kim bilgan bo'lsa o'zi tushindi. Bu nimaligini tushunganlar o'zi ko'riblar shunda. Puldanlar tushunishdi o'zi. Nima галочка dan tushunganlar bordi. Bu server. Beta server. To'g'ri eshitdinglar. Bu server. Kimga shunaqa server kerak bo'lsa, короче, chat nimaga kommentariyaga tashlasin. Mana shu serverda men sizlarga qanday qilish kerakligini video qilib chiqaraman. Kimga kerak bo'lsa, albatta chiqarib beraman. Hamma evolyutsiya bor, qaranglar. Mana ko'ryapsizlarmi? Hammasi bor. Hatto yangi chiqqan Scar bor, olingan. Mana qaranglar, 2700 ta. Endi men qisqa qilib ko'rsatib qo'yaman, qaranglar. Mana. Qaranglar. 1433 ta mondan bor, 1369 ta chach, 1975 ta maska, 335 ta grim, 2097 ta mana bundan bor. 1644 ta ishton, oyoq kiyimdan 1546 ta mana bunaqa 8 ta. Mana birinchi пропуск lar bor. Mana va mana.